Dasturumuz devam etadi. Yodingizda bo'lsa, yangi yil bayrami kuni, aniqrog'i joriy yilning 1-yanvarida poytaxtimizning Shayxontohur tumanidagi Samarqand Darvoza savdo majmuasi oldida bir necha yoshlar ishtirokida qo'lbola usulda yasalgan o't o'chirish moslamasi portlatilgan edi. Mazkur qonunbuzarlikda ishtirok etgan 8 nafar sudlanuvchining ishi jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudida ko'rib chiqildi. Mazkur voqea joriy yilning 1-yanvar kuni tungi soat 12:30lar atrofida Shayxontohur tumani Qoratosh ko'chasida joylashgan Samarqand Darvoza savdo majmuasi yonida sodir bo'lgan. Buni 8 nafar sudlanuvchi bir guruh bo'lib oldindan til biriktirgan holda sodir qilishgan. Ular pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, tashish va undan foydalanish jinoyatini sodir qilganlikda ayblanmoqda. Ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tkazilgan portlash texnik ekspertizalar bo'limining xulosasiga ko'ra, o't o'chirish moslamasi bo'lgan agnetoshka ichiga qo'lbola usulda magniy va oltin gugurt kimyoviy vositalar solinib, pirotexnika qurilmasi tayyorlangan. Shunday qilib, pirotexnika vositasini 8-chi sudlanuvchi avtomobil yo'lini qarama-qarshi bo'laklarga ajratib turuvchi beton to'siq ustiga joylashtirgan. 7-chi sudlanuvchi esa uni alanga oldirganligi natijasida qurilmada kuchli portlash yuz berib, bo'laklarga bo'linib sochilib ketgan. Oqibatda temir bo'laklari holatni kuzatib turgan fuqarolarga tegib, ularga turli xil tan jarohatlari yetkazgan. Shu salit otiladi deb o'ylagandim. Yo'l o'rtasi yig'ilgandan keyin ko'rmadim hech kimni. Keyin hamma qochgandan keyin qarasam agnetoshetil turgan ekan, bang'illadi ekan. Bang'illagandan keyin oyog'imga tegdi, sezganim yo'q nima bo'lganini. Keyin begona bolalar etib qolishdi, oyog'iga qonayapti deyishdi. Keyin begona bolalar shu shotdagi bolalar begonalar ko'tarib olib borishdi banisaga. Keyin shu yerda aniq operatsiyaga olib kirib ketishdi shu yerda. Keyin shu to'rtta barmog'im singanini tashxis qo'yishdi. Hammasini ulashdi keyin to'rtta barmog'imni. 55 kun davolandim. Sudlanuvchidan bittasi shu moddiy yordam ko'rsatishdi bizga. Endi yaqin orada yana bitta operatsiyam bor. Pay bilan nervlarni ulashadi. Doim hech kimdan yo'q hozir. Sudga havola qilaman endi jazosini. Bo'lgan voqeada men Karzinki savdo majmuasini oldi dedim. Bo'lgan holat agnetoshetilni o'rtaga bola olib chiqishganda shu yoqildi. Bang'illaganda kuchli portlash orqali askolga sachrab ketdi. Bizni bunaqa holatga olib keladi deb o'ylamagan edi u. Biz bu narsani bu kimga tan jarohat yetkazish uchun boshqa narsa uchun qilmaganmiz. Mazkur qonunbuzarlikda ishtirok etgan 8 nafar sudlanuvchining ishi bugun jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudida ko'rib chiqildi va ularga quyidagicha hukm o'qildi. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 251 moddasi 2 qismi B-D bandlari bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Shuningdek, qolgan 4 nafar sudlanuvchiga 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish va yana 3 nafar sudlanuvchiga 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Hukm ustidan apellyatsiya shikoyati va protesti hukm e'lon qilingan kundan e'tiboran 20 sutka ichida mahkumlar va jabrlanuvchilar tomonidan esa ularga hukmning ko'chirma nusxasi topshirilgan kundan boshlab shu muddat ichida sud orqali Toshkent shahar sudiga berilishi mumkin. Shahribon Hojiyev va Asror Ibrohimov, Yoshlar.